O'zining smartfonini internet saytlari orqali sotmoqchi bo'lgan 17 yoshli Dilshodni chuv tushirishmoqchi bo'lishdi. Gap shundaki, e'lon orqali unga 1997-yilda tug'ilgan Abdulaziz murojaat qiladi. Telegram orqali telefon ID kodlarini so'raydi. O'z ishini puxta o'zlashtirgan Abdulaziz kod orqali Dilshodning smartfonini bloklab qo'yadi. Shundan so'ng, agar 1,5 million so'm bersa, kodlarni ochib berishini aytadi. Apple kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan mobil qurilmalar maxsus ID kodlar bilan himoyalanganini va bloklab qo'yilsa deyarli keraksiz buyumga aylanishini barchamiz yaxshi bilamiz. Bundan yomon maqsadda foydalanmoqchi bo'lgan Abdulazizning qing'ir ishi amalga oshmadi. O'zini ayol xushi qilib tanishtirib, xaridor bo'lib o'zini tanishtirdi. Telefon Muhammad Arsasini so'rab boshqa qilgandan keyin unga ma'qul kelib soat 6:30 da uchrashib telefoningga pul berib olaman deb aytdi. Uni login parolini telefonga kirgizganim bilan telefonim avtomatikki bloklanib qoldi, ishlamayin. Shu yilda boshidan yomon yo'lga kirib qolib, iPhone rusumli telefon apparatlarini blok holatiga keltirib, odamlardan pul talab qilganman. 15 tagiga yaqin odamni blok holatiga keltirdim. Oxirgi marta bitta odamdan o'sha internet bo'yicha gaplashib pul so'raganimda, bu pulni olmadim. IB xodimlari kelib qo'lga olishdi. Dilshodning Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga qilgan murojaatiga asosan tezkor tadbir o'tkazilib, jinoyat issiq izidan fosh etildi. Hozirda unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-modda 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda.